2026 Chevrolet Uplander modeli zamonaviy dizayn va keng oilaviy imkoniyatlari bilan e'tibor tortadi. Ushbu video Chevrolet Reviews kanali uchun tayyorlangan bo'lib, tomoshabinlarga avtomobilning tashqi ko'rinishi, ichki qulayligi va texnologik xususiyatlarini sodda tarzda tushuntiradi. Old qismi yangilangan panjara, LED farlar va aerodinamik shakl bilan ajralib turadi. Yon tomondan qaralganda esa uzun va silliq chiziqlar mashinaga zamonaviy ko'rinish beradi. Salon ichida keng o'rindiqlar, sifatli materiallar va katta multimedia ekrani mavjud. Haydovchi uchun qulay boshqaruv tizimi hamda xavfsizlik funksiyalari mukammal darajada ishlab chiqilgan. Video davomida turli rakurslar orqali avtomobil harakatda qanday ko'rinishini ham ko'rish mumkin. Bu esa tomoshabinga real tajriba hissini beradi. Kanalga obuna bo'lish orqali siz yangi avtomobil sharhlari va foydali videolarni o'tkazib yubormaysiz. Tarmax kanaliga obuna bo'lishni unutmang, chunki bu yerda eng so'nggi avtomobil yangiliklari va batafsil tahlillar muntazam joylanadi. Video oxirigacha ko'rish sizga modelning afzalliklarini to'liq tushunishga yordam beradi. Shuningdek, yo'l sinovlari va kundalik foydalanishdagi qulayliklar haqida ham qisqa ma'lumotlar beriladi. 2026 Chevrolet Uplander oila uchun ideal tanlov bo'lib xizmat qiladi. Uning yonilg'i tejamkorligi va ishonchliligi haydovchilar uchun muhim ustunlik hisoblanadi. Ushbu model uzoq safarlar va kundalik hayot uchun mos keladi. Video sizga to'g'ri qaror qabul qilishda yordam beradi va avtomobil haqida umumiy tasavvur beradi. Endi siz ham ushbu modelni yaqindan bilib olishingiz mumkin va o'z fikringizni izohlarda yozib qoldiring. Biz sizning fikrlaringizni qadrlaymiz va kelajakdagi videolarni yanada yaxshilashga harakat qilamiz. Chevrolet Reviews bilan qoling va yangiliklardan xabardor bo'ling. Har doim rahmat sizga ko'rganingiz uchun. Yana ko'rishguncha do'stlar, ushbu video orqali siz nafaqat dizayn, balki texnik imkoniyatlarni ham o'rganasiz. Batafsil tushuntirishlar sizga foyda beradi.